Assalomu alaykum mashina aka. Kechirasiz mashina aka. Yaxshi keldingizmi? Xizmatingizdaman xo'jayin, xizmatingizda. Xo'sh, Qozoy aka, ishlar qalay? Rahmat. Yetmay o'tiribsizmi? Hamma narsa joyidami? Hamma narsa joyida. Lekin Nima lekin? hali katta xo'jayin kelgan edilar. Xo'sh, Uylarining og'ilxonasini derazasi yo'q ekan. xo'sh. Shunga ikkita deraza, bitta eshikni olib ketdilar. Yana Nima? Yana kim keldi? brigadir Solivay keluvdi. Bechora, hali gazi buzilib qolibdi. Shunga u kishi ham bitta gaz plitasi olib ketdilar. Ha, mayli. Kerak bo'lgandirda, kerak. Solivoyning o'zi akt qilib beradi. Akt degan qog'ozning boriga ham shukr. Hammasi chiqib ketadi, hal bo'lib ketadi. Davlatning narsasi-ku. Har qalay ishlar, sementlar, oynachalar turgandir. Turibdi. Bir qismi turibdi. O'sha qolgan qismi mashinaga ortga qoling. Uyga kerak bo'lib qoladi. Xo'jayin, bu yerdagilarni hammasini siz olib ketsangiz, hech narsa bu yerda qolmasa, men nimani qo'riqlayman? Besh qolmaylik biz. G'ozoy aka, zo'r sizda. Sizdek qorovulga endi erishibdi. Shunday odamni besh qo'yamizmi? Yaqinda qurish uchun yangi bino berishyapti. O'sha yerga olib ketaman sizni. Rahmat Mashrab aka. Biz shu yerda qorovul bo'lib qolsak ham bo'laveradi. Faqat oylik keltirsa bas. Boya aytganingizdek, shu Mashrab aka akt zo'r narsa-da. Shu bir varaq qog'oz bilan shuncha narsa yo'q bo'lib ketaveradi. Akt bo'lib ketaveradi. Shu desangiz, bizga mingta ish kerak edi. Shuni aktingizga qo'shib yuborsangiz. Chatoqsiz, G'ozoy aka, chatoqsiz. Mayli. Lekin tuya ko'rdingmi? Yo'q. Mayli, bo'pti, ishga tezroq kirishaylik. Xo'p. Namay. Kimsizga direktorman deng. Yirikligingizdan yirik odam bo'lsalar kerak deb o'yladim. Ko'ngil sezdi-da. Adashmabman. Qani endi sizdek yuzdan nur yog'ilib turgan odam bilan ishlasa. Qani oling. Keling. Vakansiya bor. Oling. Mana bulardan ham bemalol. O'tiring. Ertadan boshlab boravering. 10 qo'lim bo'lasiz. Mashinasi ham bormi? Ha, bor. Kir yuvadigan, kir tashiydigan. Xullas mashinasi yo'q. Yo'q. Hali u yerlarga minib boradigan mashinasi bormi? Ha, bor. Moskvich. Moskvich? Ha, shunisiga ham shukr. Hali borsangiz hammasini ko'rasiz. Endi kambag'al tashkilot ekan degan fikr miyangizga kelmasin, tag'in. Meni qarang. Tushunchasi ham bor. Miyani ishlatsangiz, choy-chaqa ham topasiz. Ha. Bo'shatil. Endi albatta bir so'roq ishi qo'ysangiz, Bo'lmasa sizlar bemalol o'tiraveringlar. Endi bizga ruxsat. Hali vaqt borku, o'tiring da. Endi ishlar bor. Bitta duo qiling. Omin tinchlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Hay, omin bo'lsin. Ha, endi. Said aka, yaxshi boring. Menga qarang. Ertaga albatta boring, ha? Albatta boraman, albatta. Siz kerakli odamga o'xshaysiz. Xo'p, yaxshi boring. Hakim akamlarni ishxonasidan qolishmaydi. Hech qisi yo'q. Ishlasa bo'ladigan joyga o'xshaydi. Oho, ishchilarni oppoq kiyinib yurishlarini doktorlarga o'xshaydi-ya. O'zi-ku bundan ham yuqoriroq kishi bilan tanishishim kerak edi. Mayli, shunga ham shukr. Aytdilar-ku, kallani ishlatsangiz
tushumi ham bor, choychaqasi ham bor deb. Xo'jayinning o'zini qomatini qarang. Ho, xo'jayinning yonida yurib men ham. Xo'jayin orqali kazo kishilar bilan tanishib olib, kazo bo'lib ketsam ha. Assalomu alaykum akajonim, bormisiz? Sog'omamisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Qalay? Sog'lashib ko'rishgan. Shu chinim yoqtirmaydi-de. Yaxshi keldingizmi? Yaxshilamab keldingizmi? Xabar bo'lmadimi? Yo'q, xo'jajon. Yo'q. Yaxshi keldingizmi? Marhamat. Keling. Kelavering qani? Kelavering. Xo'sh. Ha, o'tiring. Meni daftarchangizni olingchi. Mana xo'jayin, hamma hujjatlarim hammasini olib kelganman. Mana shuni ichidan. Bir yigitga 40 hunar oz deganlardek, ancha-muncha korxonalarda ishlab qo'ydim xo'jayin. Vazirlikning 3 oylik kursini ham bitirganman. Har qanday ishni agar bersangiz, bajarib ketaman xo'jayin. Hech qachon sizning yuzingizni yerga qaratmayman. Mana xarakteristikalarim hammasi mana joyida to'g'ri kelganman. Yaxshi. Diplomim ham bor. Diplomim ham ana ichida. Madaniyat uyida katta xodim. Katta xodim. Oho, juda katta lavozimku, ha? Jinnixonada muzikant. Tug'ruqxonada qorovullar boshlig'i, maktabda to'garak rahbari, qariyalar uyida massajchi. Mana shu kasbingiz menga yoqdi. Yaxshi massajxona ochib beraman. Ha? Endi xo'jayin, bir sizga bo'lsa, mayli. O'qigan kishiga noqulayroqda. Yaxshi. Bo'lmasa bunday qilamiz. Xo'jalik bo'yicha mudir bo'lasiz. Mudir. O'ng qo'limsiz. O'ng qo'lingiz. Ha? Boshliq ekanman-da. Arizani yozib keldingizmi? Ha, mana shuni ichida. Bo'lmasa, arizani menga qoldiring-da. Xo'p. Xo'sh, qarovulga borib aytsangiz, mendan 1-2 xona naridagi xonani kaltini beradi. O'sha yerga kirib o'tiraverasiz. Haligi qarovul, supuruvchi, skratchi hammasini chaqirib tanishing-da, ishni boshlayvering. Haykada, keyin soat 5larda kirsangiz, bir massaj qilib qo'yasiz. Bo'ladimi? Xo'p, bo'ladi xo'jayin. Rahmat xo'jayinjon. Ha, boshliq ekanman-da. Menga ishonavering. Ishlarni qoyilmaqom qilib uddalayman. Har qanday ishingizni buyuring. Rahmat xo'jayin. Rahmat. Bo'pti, tamom. Rahmat sizga. Bugundan e'tiboran men sizlarga boshliqman. Har kuni ertalab ishga o'z vaqtida kelish kerak. Hamma bir-biriga madaniyat bilan muomala qilsin. Bundan tashqari har kuni ertalab 5 minutga hamma kirish shart. Said akamlarning xonasidan kam bo'lmasin. Ana o'sha xonasida yo'q. Mana bu stol-stullar bularni qarang. Narsalar meni xonamda bor. Meni bekorga bu yerga qo'yganlari yo'q. Sizlarda madaniyat bormi? Har kun mana bu eski gulni qarang. Buni har kuni yangisidan keltirilib qo'yilsin. Qo'zoy aka. Nima? Men sizga qo'zoy aka emas, o'rtoq boshliq deb murojaat qiling. Kimsiz o'zi? Bu kishi smenaga posta borish kerak. Post boshqa narsani bilmayman. Qorovulxonani berkitib yuring. Madaniyat bormi sizda? Nega taqillatmay kirasiz? Kimsiz o'zi? Assalomu alaykum. O'zingiz kimsiz? Nega bu xonaga so'rasiz kirib o'tiribsiz? Sizlar ishlaringizga boraveringlar. Men sizning boshlig'ingiz Shavkat Sultonov bo'laman. Ya'ni birinchi o'rinbosar. Men o'zimcha kirib o'tirganim yo'q bu xonaga. Said akam aytdilar, 1-2 xonadagi naridagi xonaga kirib o'tiraver, ishlarni yig'ib to'plab gaplashaver, tanishaver dedilar.
Kechirasiz kichkina xo'jayin, kechirasiz, kechirasiz, kechirasiz. Meni kechiring. G'ozovoy aka, men sizni tanidim. O do'konni oldida o'pishib ko'rishgan edingiz. Esingizdami? Oxiri boshliqdan tanish topsiz-da. Yaxshi, murodingizga yetibsiz. Ha, yana bilib qo'ying. Ishchilarni ko'p ishdan qo'ymang. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Xo'p bo'ladi kichkina xo'jayin. Xo'p. Assalomu alaykum mulla aka. Yaxshimisiz? Shu qayerdadir sizni ko'rgandekman. Ja ko'zimga issiq ko'rinyapsiz. So'ramoqni aybi qayerda ishlaydilar? Mozorda. Bozorda? Mozorda dedim-ku. Hazillashmang mulla aka. Mozorda go'rkorman. Endi tushundingizmi? Xizmat bormi? Yo'q, yo'q. Uzr mulla aka, uzr. Qaddi qomatini qarang-ya. Qandoq qilib semirdi ekan-a? Buni ham oxiriga yetaman. Joning bo'lay yonimdagi, yonimdagi yavrum bo'lay. Qaralar sakaraylik Marg'ilonni yo'liga. Yana Marg'ilonni yo'q. Endi o'zim katta odamlar nega qo'rqqan qazibday qotib turibsan? Bir kechada-ya. Ha, bir kechada nima bo'ldi? Doktor chaqiraymi? Kimga chaqirasan? Nimaga chaqirasan? Sizga-da sizga. Juda og'riyaptimi? Qo'lingni tut. Qo'lingni tut, buzib qo'yasan. O'zi arang epladim. Voy, o'rab qoling dadasi. Qilmagan hunaringiz qolmabdi-ya, yuragimni chiqarib-yuboribsiz-a. Nima zarur sizga mana shu hunarlar qilib-a? Tavba qildim-ey. Bo'ldi qiling. Har xil hunarni qilib ko'rdingiz. Bo'ldi endi dadasi. Rang-ro'yingizga qarang. Na yurishingizda halovat bor, na turishingizda halovat bor dadasi. Bo'ldi qiling-da endi-ya. Menga qara. Bizni katta xo'jayinim anchagina qomatli kelishgan. Men ham xuddi shu odamga o'xshagim keldi-da. Endi biz ham bir ancha odamga boshliq bo'lganimizdan keyin katta qomat kelishtirib boraylik dedik-da. Kimni ko'rsangiz o'shanga o'xshagingiz keladi-ya. Katta odam. Bo'ldi endi yig'ishtirish masxarabozlikni.
Fozgo'ya kes kedilar. Ha, keldilar. Kurma kurşun maslashga javshda de. Shu oyoqlarim qaqshab turibdi. Chaqiring. Nimasini aytasiz? Qo'llari shunchalik o'rganganki, odamlar qo'l berib ko'rishga qo'rqishadi. Yo'q. Said aka, agar sog'inib qolgan bo'lsangiz hozir chaqiraman. O'zlari ham hozir keldilar. Chaqiring. Xo'p, bo'ladi. Menga qarang. Labay. Bir yaxshilab po'stagini qoqib qo'yay. Bu hammaga suykalayverib, hamma bilan tanishaverib, shaharni yarmi tanib ustida kuladigan bo'lib qolishibdi. Chaqiring. Mumkinmi xo'jayin? Salomon yuribsizmi? Yaxshi tushlar ko'rib keldingizmi? Siz bor, shu idora bor, men borda xo'jayin. Endi namuncha shilla qurtga o'xshab yopishqoq bo'lmasang. O'tar. O'tar. Men senga shlyapa kiygan odamlarga yopishavermagin deb turib 1000 marta aytganman. Mana, hozir shahar prokuraturasidan telefon qilishdi. Sizni taniganday bo'luvdim degan gapingni 3 marta takrorlabsan. O bechora Go'rkovman deb qutuldim deydi. Yig'ishtiring. Ya odamni uyaltirib yubording-ku. Yo qattingni qo'lingga tutqazaymi? Jon xo'jayin, meni kechiring. Ikkinchi takrorlasam o'lay agar. Qurmag'ir bu odat bo'lib qolibdi. Sizdan kiyingan galstuk taqqan odamlarni ko'rsam, yugurib borib salomlashaveraman. Xo'jayin, kechiring. Bo'lmasa bunday qilasan. Bugundan boshlab senga bir hafta javob. Uyingda o'tirasan-da, mashq qilasan jiddiy yurishga. Oynani oldinga olgin-da. Oynaga qarab g'ozday yurishni, ya'ni menda yurishni o'rgan. Bolalaringga ham qattiq tur. Qovog'ingni osib yur. Bo'ldi, bas, yetar. Jim o'tiring. Nima? Bu nima qiliq? O'zingiz aytdingiz-ku, mashq qil, menda yur dedingiz-ku. Men senga buyruq berishni emas, jiddiy yurishni o'rgangin deyapman. Bordina! Xo'jayin, massajga ayiq yog'idan olib kelgan edim. Bir yo'la massaj qilib keta qolay. Bo'pti, kechroq kirarsan. Rahmat xo'jayin. Rahmat xo'jayin. Rahmat. Xo'jayin. Nima? Dedingizmi? Tilingizga shakar. Desangiz, itingizman, xo'jayin. Siz meni otamsiz. Otaginam. Voy. Xo'jayin, dadasi. Hoy dadasi. Buncha ota bilaysiz. Axir otangiz o'lganiga 10 yildan oshdi-ku. Sen nima qilib o'tirsan bu yerda? Said akam qanday? Voy dadasi, qanaqa Said aka? Tushim ekan, tushim. Voy dadasi, nima bo'ldi? Amaldorlaring ortidan bukilaverib, mana natija. Voy, amaldor bo'lsa o'ziga, sizga nima zaril ketdi? Tushizda ham bukilib. Sen Said xo'ja akamlarni bilmaysan-da. Bilsang bunday demasding. Nima bo'lganda ham tushda salom berish, salom berganda ham 7 bukilib salom berish bu bema'nilik. Tush bo'lsa ham hurmati bor. Ya hurmatiga o't tushsin. To'yxonada bukilasiz, ishxonada bukilasiz, ko'chada bukilasiz. Unaqada belangi bo'lib qolmaysiz ham. O'zimni ham jonimga tegib ketdi. Har kun egilib kelin salom qilaverish. Bundan qutulish iloji bormi? Bor. Salom bermay qo'yasiz. Ko'cha-ko'yda, ishxonada ro'para kelib qolsalar-chi?
Voy nima qipti? Shundoq o'tib ketaverasiz. Ha, o'ngizda ham salom bermay qo'yasiz, tushizda ham salom bermay qo'yasiz. Salom bermaslik noqulayda. Dadasi, bilganingizni qiling. So'ragandingiz, men aytdim. Xotin, o xotin, Nima deysiz, o'zim ham ko'p o'yladim-da. Uyingdan o'lik chiqmaguncha janozaga yalchimaysan degan ekan bir janozaga kechikib kelgan apandi. Og'zingizdan yirasin. Bu bilan nima demoqchisiz? Demoqchimanki, kattaroq amaldor bo'lish kerak ekan. Voy dadajonisi, bo'ling. O'shanda sen emas, senga salom berishadi. Nima qilsam ekan? Ishini tayinib bo'lmasa, obro'si bo'lsa, insonlar yetti bukilib salom bersa. Shu paytgacha esimga kelmaganini qara. Shunaqa lavozim bor-ku. Qanaqa lavozim? O'zimni kallamdan o'rgilay. Voy ayta qoling, odamni qon qilmasdan qanaqa lavozim? Narigi mahalladagi Zaxilboy bor-ku. Qaysi? Hammomning yonidagi-chi? Ha. Hech qayerda ishlamaydi. Qiladigan ishi odamlarning ustidan yumaloq xat yozib jo'natish. Mashina qurilish materiallari unikiga tekinga keladi. Man degan amaldorlaring uni oldida bir deb. Men o'sha Zaxilboyga shogird desam-a? Tur. Ha? Ruchka qog'oz olib kel. Hozir nima qilasiz uni? Aytayman. Ruchka qog'ozni nima qiladi? Yozadi-da. Shu paytda-ya? Ha, shu paytda mashq qilgim kelyapti. Odamlar nima derkin? Ichi qora, g'alamiz deyishmasmikan? Deyishsin. O'sha odamlaring bor bo'lsang ko'rolmaydi, yo'q bo'lsang berolmaydi. Dadasi, o'zingizni bosing. Qo'ni qo'shnilar eshitadi, sharmanda bo'lamiz. Hammani ustidan yozaman. Hamma qo'shnilarning ustidan yozaman. Sekinroq gapiring, sharmanda bo'ldik. Kechqurunchi sekinroq gapirsangiz bo'lmaydi bu dadasi. Qo'shnilar, yaxshi qo'shni bo'lsanglar bo'ldinglar. Bo'lmasa hammangni ustingdan yozaman. Ha, bo'lsanglar yaxshi qo'shni bo'lsanglar bo'ldilaring, bo'lmasa o'ldilar. Hammani ustidan yozaman. Hamma qo'shnilarning ustidan yozaman. Dadajonisi, o'zingizni bosing, o'rgilib ketaysizdan kechqurun sharmanda bo'lamiz, sharmanda. O'chir ovozingni. Bo'lmasa sening ustingdan ham yozaman. Yuragim siqilib ketdi. Negadir hamma yoq jimjit. Kechadan beri qulog'im devorda, lekin yig'idan darak yo'q. Axir o'tgan kuni kirganimda o'g'lim o'z og'zi bilan aytdi. Kirmang. Dadam o'sal tortib yotibdilar. Sevinib chiqqan edi. Ertalab chiqarsa kerak deb. Yig'i tovushi. Urdi-yu. Yaqinda ishxonadan mashina berdi deb quvonib yurdi. Minasana. Yo'q, bu yig'i emas. Yig'i bo'lsa butun xonadon baravariga o'q solardi. Magnitofon qo'yapti, patariga la'nat. Kecha Rajaboy nabira ko'rdim, meni tabriklang. Muborak bo'lsin deyapman, ichimdan nimadir uzilib ketganday bo'ldi. Ana o kuni to'yda bir ashulachining yoniga o'tirib qolibman. Sizga qanaqa ashulalar yoqadi deydi. Menga odamlarning yig'isi, dod faryodi yoqadi. Devoray dedim-u, aytib bo'lmasdi-da.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ke? Biznikiga chiqar ekansiz. Nima gap? Dadang o'ldilarmi? Yo'q-e? Nega unaqa deysiz? Dadam o'lganlari yo'q. Uyimizga mehmonlar keluvdi. Dadam qo'shni amakini aytib kelgin dedilar. Ya amaki, sizga nima qildi? Qulog'ingiz og'irroqmi deyman? Men sizga dadam o'ldilar deganim yo'q. Biznikiga chiqar ekansiz dedim. Chiqing amaki, xo'pmi? Chiqing. Kasal bo'lmay dadang o'lsin. O'sal bo'lmay men o'lay. Uya senmiding? Buncha mushuk yurish qilmasang. Kimni ustidan yozyapsiz? Voy o'lay. Dehqon otani ustidan yozyapsizmi? Qanaqangi mo'ysafet odamlar. Yoshlari 80 dan o'tgan dadasi. Yoshi 80 dan oshgan bo'lsa o'ziga yoshidan o'rgildim. Qachon qarasam g'ozday kekkayveradi. Ikki yuzi qip-qizil. Kecha menga maqtanib nima deydi degin? Umrim bino bo'lib kasal nimaligini bilmayman. Doktorga biron marta ishim ham tushgani yo'q emish. Undan ko'ra niyat qiling, men ham o'sha kishining yoshiga yetay deb. Bor, aql o'rgatma menga. O'g'oz aka, insof degan narsa bormi sizda? Qanaqa odamsiz? Axir men kimdan qachon pul olibman? Kimni shikoyatchini orqaga aylantirib beribman? Odamlardan pul olib, dang'illama holi olgan, Nexia mashina olgan debsiz. Qani ko'rsating o'shalarni. Ko'rsating. Ana qarang, otamdan qolgan bir eski Zaporoj bor. Boshqa hech vaqom yo'q-ku. Axir men sizni bir qo'y og'zidan cho'p olmagan yumshoq odam desam, tuhmatchi ekansiz-ku? Tuhmatchi ekansiz-ku? Oldin qo'lingizni yoqamdan oling uka. Bo'lmasa ertaga prokurorga arz qilaman ha. Ikkinchidan bu ishni qilmagan bo'lsangiz nega jahlingiz chiqadi? Ha? Hali men bu ishni qildimmi, yo'qmi bilmaysiz-ku? Axir o'g'lingiz chiqib, dadamga hamma endi egilib salom beradi. Dadam hammani ustidan yozar emishlar deb maqtanibdi-ku. Shu Sunnatullohning gapiga ishondingizmi? Bir hazillashib aytgan edim, shu montorning ustidan bir yossam ekan deb. Bolasi qurmog'ir chiqib maqtanibdi-da. Axir meni sharmanda qildingiz-ku, sharmanda qildingiz-ku. Endi ertaga idoramda muhokama qilisharmish meni. Menga qarang. Ertaga idoramdagi majlisga borib, mana shu tuhmatingizni isbotlab berasiz. Bo'lmasa bir qo'lim bilan sizni ushlayman. Bir qo'lim bilan to'kni ushlayman. O'lasiz ketasiz. Ertaga borasizmi yo'qmi? Majlisga borasizmi yo'qmi ayting? Boramiz, isbotlaymiz. Bugungi turtkilaгаningizni ham qo'shib aytamiz. Ana unda chatoq bo'ladi. Undan ko'ra kelishib qo'ya qolaylik. Bizni sho'chikni sal orqaga qaytarib bersangiz, biz aytamiz, bu dastxat meniki emas, ikkalamizni urushtirish uchun boshqa birov yozgan deb qutulib qolaman. G'o'zoy aka, shu dardingiz bor ekan, ilgariroq aytmaysizmi? Axir odamni shunga shuncha ovora qilasizmi? Axir meni butun obro'yimni bir tiyin qildingiz-ku. Undan ko'ra ishchochingiz yozgan raqamni yozib chiqing, men to'lab kelaman. Lekin orqaga aylantirishni xayolingizga ham keltirmang. Men bunaqa qing'irishga qo'limni urmayman, bilib qo'ying. Qo'limni urmayman. O'rganing, ukam, o'rganing. Orqasiga, yonboshiga aylantirishni o'rganing. Mana biz o'rgandik. Egilib, bukilib yurishni tashlab, mana qaddimizni tik tutib yurishni o'rgandik, ukam. Obbo, ukam, xalaqit qildingiz-da.
bir mashina ish bekor ketdi-da. Nomerini bilmadingiz mabodo? Ey G'ozuvoy aka, mana shu ishlarni sizga nima keragi bor a? Endi sizni dastingizdan ko'chamizdan mashina ham o'tmasinmi? Ha, kasbimiz shu uka. Bu ishlarni biz nazorat qilmasak, kim nazorat qiladi? Nazoratsiz qolgan ishning nima bo'lishini bilasiz-ku. Ha, mayli ukam, hali yoshsiz-da, o'rganib ketasiz, hali o'rganib ketasiz. Menga qarang G'ozuvoy aka, undan ko'ra boring, shishachingiz yozgan raqamni yozib chiqing, men to'lab kelay. Obbo siz o'zim to'lab kelaman deng. Ha, o'zim to'lab kelaman deng. Mayli. Hozir yozib chiqaman. Voy iflosi. Mana ukajon, mana yozib chiqdim. To'lab kelasizlar? Bugunoq to'lab kelaman. Bu qog'ozni ertaga majlisga borganda olasiz. Aniqa? Biz bilan o'ynashib bo'lmaydi. Ha, dadasi. Birinchi g'alaba, xotin, birinchi g'alaba. Rajabboy mantorni egilib, bukilib bir yalishini ko'rsaydi. Yo'q. Hatto bir yillik chiroq pulini ham to'lab kelishga rozi bo'ldi. Oho! Yurgan ekanman-da, egilib, bukilib. Endi G'ozuvoy, g'oz yuradi xotin. G'oz yuradi. Ish qilib kattaroq o'ndirdingizmi, a? Kattaroq bo'lmasa ham bir yillik chiroq haqini yozib berib yubordim. Boplabsiz-ku. Voy, boplabsiz. Umri sog' bo'lsin, dadasi. Voy, baraka topkur mahalladoshlar. Mana bular komissiya a'zolari. Qani o'zlaring aytinglar-chi. Qachon men mahallani qozoni bilan laganlarni sotib yebman? Axir mahallamizda bittagina qozon bor edi. U ham bo'lsa mana turibdi joyida. Laganlarni ham sanab ko'rishlaring mumkin. Ko'paysa ko'paygandir kim, lekin kamaygani yo'q. Mana turibdi hammasi. Voy komissiya bolalarim. Bu mahallada yo biz turaylik, yo mana u g'izg'izon tursin. Og'zingizga qarab gapiring. Meni ismim G'izg'izon emas, G'ozuvoyman. G'ozuvoymisan, G'izg'izonmisan gapimni bo'lma. Seni dastingdan jonimiz qildog'imizga keldi. Bir o'zing bilan xotiningdan bo'lak hammani ustidan yozding. Birovni xotini o'g'il tug'sa ham yozding. Tovug'i tug'sa ham yozding. Xo'rozi qichqirsa ham yozding, noinsof. Birodarlar, aytinglar, buni nima qilamiz buni ko'rdim. Buni mahallamizdan haydash kerak. To'g'ri. Bu noinsof tuhmatchini jazolash kerak. To'g'ri, jazolash kerak. Voy, komissiya bolam. Tuhmatchiga ham jazo bormi, yo'qmi o'zi? Bu odamning ishini sudga oshirmasak bo'lmaydiganga o'xshaydi. Sizlar faqatgina da'vo arizasini yozib bersalaringiz bo'lgani. Kechiringlar yurdoshlarim. Kechirmasanglar mana shu qo'limni kesib tashlanglar. Sal fursat beringlar. Hovlini sotaman-u, qishloqdagi akamlikka ko'chib ketaman. Qachon tutatsam, keling. Kechiringlar. Kechiringlar. Mahalladoshlar, egilgan boshni qilich kesmas degan gaplar bor. Nima qilamiz? Nima deysizlar? Kechiramizmi buni?
Haqiqatdan ham ko'chib ketadigan bo'lsa, mayli kechiramiz. Sizlar nima deysizlar, komissiya bolalarim? Ish qilib mana shu muttaham shahardan ketsa bo'lgani. Biz ham kechiramiz, ha? Ko'chirmishman. G'ozvoy anoyi emas. Xaridor ham topib berarmish. Sen cholni bir boplamasammi? Alamimdan chiqolmayman. Ha, Qodir chol. Bu xatdan keyin yuragingni shunday changallaysanki, xaridor topishga ham ulgurmaysan. Qayoqqa g'oyib bo'ldingiz desam, uyga kirib olgan ekansiz-da, dadasi? Ilhom keldi. Qoshirma. Savil qorgur kasalingiz yana qo'zibdi-da, dadajonisi? Ko'chish oldidan Qodir otani bir boplay. Yaqinda muhokama qilindingiz. Sizga gap orqiladimi, yo'qmi? Endi xat yozsam qo'llarim sinsin deb qasam ham ichdingiz. Shu qasamingizda turing-da, dadasi. Televizorda yaxshigina bo'lyapti. Turing, o'shani ko'ring, dadasi. Shu yomon kasalga duchor bo'ldingiz-da. Keling, shu Qodir otani ustidan yozmang, dadasi. Bo'lmaydi. Faqat o'sha cholni ustidan yozaman. Kecha mahalladagi yig'ilishda birinchi bo'lib shu chol aytdi-da, ko'chirish kerak deb. Ichimda ha deb qo'ygandim. Xaridoram topib berarmish. Dadasi, yozmang, qarg'aydi. Yozaman. Faqat shu cholni ustidan yozaman. Tovuq ko'p-ku. Tovuq o'g'risi deb yozaman. Otani orzulari bor. Ha, u kishining gapiga ishonishadi. Tag'in o'zingiz sudga berib qamatib o'tirishmasin. Sudni ustidan yozaman. Otadan pora olgan deb. Dada, maktabning qarorni ustidan yozdim. Bir ko'rib bering. O'g'lingiz ham sizdan o'rganibdi, dadasi. Hali ikkalamizni ustimizdan yozmasa go'rgaydi.